Hurmatli obunachilar, bugun 5 bosh buqalar bor akalar. 4 dona Golshteyn российский gibrid buqalarimiz bor. Bir bosh Qirg'iziston shved buqamiz bor akalar. Mana terib tashladim. Yoshrog'idan olib keling deb ko'pchilik so'rovdi akalar. 4 bosh yoshidan olib kelib qo'ydim. Bir dona Qirg'iziston shved порода. Hammasini sizlarga tanishtirib o'taman. Obuna bo'lib, layk bosib qo'ysanglar bo'ldi akalar. Kirib layk bosib qo'yinglar. Alloh rozi bo'lsin hammanglardan. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Muslim Chorva kanalining ashaddiy obunachilar akalar. Bugun 4-noyabr, hafta kuniga seshanba. Mana ko'ringlarchi. 4 bosh Golshteyn российский gibrid buqalarimiz bor. Bular yosh oylar 7 oylik, 8 oyga borib bormagan buqalar akalar. Lekin ammo o'ta bo'ydor akalar, bo'ydor. Mana birinchi bo'lib ko'rsatay, o'ta bo'ydor hammasi. Mana ko'ringlarchi, lekin orqalar коробка. Просто jinday ariqroq. Endi fermada bilasizlar, birov yem bermaydi. Shuning uchun ozgina mehr talab deydi-yu, xuddi shunday. Mana. Bunisi ham sal ariqroq, lekin mehr talab hammasi. Mana. Lekin bo'ylari rosa bo'ydor. Mana, ko'ringlarchi. Akalar, bugun havo ayniq, jicha yo'q, qorong'u bo'lib qolyapti. Hammadan ming bor uzr. Qirg'iziston порода dan boshlaymiz narx-navosini. Bo'ylari 1.30 плюс, 16 oylik atrofida kurak chiqarmagan akalar. Buni bo'lishi 25 million so'm bo'lsa, доставка sini vodiy bo'ylab qilib beramiz. Xayrini ozgina o'tib berishimiz mumkin akalar. Telefon qilaverasizlar. Qirg'iziston порода kurak chiqarmagan. Kilosi bir 400 kilo kelib qolsa kerak. Telefon qilaverasizlar akalar, bu buqaga mana. Ko'ringlarchi. Tepalar tekis mana akalar. Mana rosa baqiydigan. Mana. Ko'ringlarchi. Mana 25 million so'm bo'lsa, доставка si vodiy bo'ylab. Telefon qilaverasizlar. Ha, endi akalar ola порода larga o'tdik. Mana. Orqada коробка deydi-yu. Xuddi shundan mana. Ko'ringlar, qisqa videolarni aytaman. Ha, 1 2 3 tasiniki bo'yi 1.35 atrofida chiqyapti akalar. 1.35, 1.35, 1.34 shunaqa. Ha, manosiniki 1.30 плюс ga beraylik, 1.30 ga beraylik. 3 tasiniki 1.35 dan chiqyapti akalar. 7 oylik bo'zaylar. Haligi подарка bo'zaylar emas, kichkina mollar emas. Ha, bular narxini akalar yondirmaydigan, kuydirmaydigan qilib 22 million so'mdan emas, 22 dan emas. 20 million so'mdan bersanglar, доставка sini vodiy bo'ylab qilib beraman. Telefon qilaverasizlar. 20 million so'mdan akalar. Bo'lishi 20 million so'mdan ozgina xayr bor xolos. Men o'ta yaqin qilib aytib qo'yyapman. Unaqa u osmondan kelib aytganim yo'q. 20 million so'mdan bo'ylari 1.35 lik mollar. Telefon qilaverasizlar akalar, kelishamiz. Ikkovsini kelishsanglar boshqa narx. Hozir ham aytib beraman ikkovsini. Ha, ikkovini tanlab olaman desanglar 21 million so'mdan o'tib beraman. Bu ikkovsini tanlab olsanglar 20 milliondan o'tib beraman akalar. Telefon qilaverasizlar. Gaplashamiz qolganini.